Assalomu alaykum, barcha hafta shartizning ashadiy obunachilari, ashadiy muxlislari, jigarlarimiz kuzatib o'tirgan aka-ukalar, opa-singillar. Bugun islomimiz 11-sentyabr, ya'niki soati 10 bo'lyapti. Albatta, a'zakalar, ukalar, murabbiylar kelgan yangi partiya, kimda-kim elektron murabbiy so'ragan aka-ukalarimiz bor, bemalol ekranga telefon nomerni qo'yamiz, +992 93 409 97 96 telefon raqamida. Skuterlar kelgan a'zakalar, ukalar, skuterlarimiz ham albatta injektor so'ragan aka-ukalarimizga bemalol tavsiya qilib qolardik-ku. Injektorlar ertaga ham yangi partiyalar keladi, ya'niki savdoda bo'ladi. Hozir dani vermayapti, murabbiylarni chiqaramiz, murabbiylarni polni syomka qilamiz, qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tiramiz. Yana bir bor akalar ukalar, qo'llab quvvatlab bir dona videoga like bosib, albatta kanalimizda yangi bo'lgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib qo'yishlaringizni tavsiya qilib qolardik. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Qani bo'lmasa videoni biz boshladik. Albatta sizlar yaxshi ko'taring kayfiyati tomosha qilasizlar deb umid etamiz. Murabbiylar sabrat qilib boshlandi. Murabbiy baloni 12 ga to'rizlik, Roman 8, yeniga 4, akkumulyator 76lik akkumulyatorlar, 6 dona akalar ukalar. Spesial 12 volt relisi bor, lampochka pavaronliklar uchun padushkasi bor, 4 ta amortizator bor, 2 ta resor bor mana, resorlar. Upravlyat qiladigan tiyagalari bor. Xulas kalon azakalar ukalar, mozg 1.5, generator 1.5, zapaska baloni bor. Mana ramani ko'radigan bo'lsangiz, ramalar promo kelgan. Vilkalar albatta 43lik balonlari azakalar ukalar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 12.5 ming so'm, yana muomalasi bor. Akkumulyator 72lik akkumulyator. 72 muomalasi bor yana azakalar ukalar. Rangi mana shunday ko'k svetli bor. Ko'k svetlari bor. Kimga-kim agar ekranga mana qiziq bo'lsa, maqsad murabbiy bo'ladigan, xarid qiladigan ukalar bo'lsa, kreditga ham beriladi. Kredit faqat bir oyga. Bir oyga 5000 6000 so'm pul boshidan to'lov qilib, undan keyin azakalar ukalar, qolganini bir oy davomida to'lab beraman degan ukalarimiz ham bemalol to'lovni qilsangiz bo'ladi. Narxi 12.5 ming. 72 lik akkumulyator yangi vepiska, yangi holatida keldi. Dana momentda buni teruvsiz upakovka sozida turibdi. Ramalari baquvvat, lekin baloni 12 ga 400. 12 ga 400, 4 ga aka. Dalshi keyingi fosfor, keyingi masalan, bu yerda murabbiylari turi ko'p. Albatta ko'rsatib o'tamiz. Nimani tushunmay qolgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qolsangiz, albatta aytib o'tib ketamiz, yoniki keyingi partiyalarda syomka qilamiz. Mana azakalar ukalar, yozilgan Venkoda chiqqan srok datalariga chamasi bor, panejni pavishi bor. Skor tormoz 3 xil palajinada yuradi, 1-chi, 2-chi, 3-chi skorda. Mana bu murabbiyga keladigan bo'lsak, bu murabbiy fosforni murabbiy deyiladi. Girdida tiyagalari bor, baloni 12 ga 450lik, ya'ni 4.5, ramalga 8lik. Bu ham upravlyat qiladigan tiyagalari bor. Buni akkumulyatori 76lik, buni narxi 13.5 ming so'm, yana muomalasi bor. Vilkasi 43lik, oldi balonlar polni bir promoy almashadi. Buni buksirovkasi bor, 3 fara, ya'ni ikki yonboshda bor. Nima qilib qolamiz, azakalar ukalar, chiqqan srok data kodigacha mana hammasi bor. Yangi sabrat bo'lyapti. Buni azakalar ukalar, 3 xil sveti bor, ko'k rangi bor, qorasi bor, keyin shokoladning rangi bodan bor. Buni akalar ukalar, zaryadga qanday qo'yiladi? Zaryadga 8 soat zaryadga qo'yasiz, albatta 8 soatdan keyin bir proverka qilasiz. Maqsadki aktulishat qiladigan zaryadga ko'p to'ldirib ketmayman, ya'niki akkumulyator ishib qolayotgan aka-ukalarimiz, akkumulyator ishdan chiqayotgan aka-ukalarimizga bir xil joyda 16 soat, 18 soat ham zaryadga qo'yib yuboryapti. Shu sababdan akkumulyatorlar ishib qolyapti. Akkumulyator so'ragan aka-ukalarimiz, akkumulyatorlar ham bor. Akkumulyator 48lik akkumulyatorlarimiz ham bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 540 so'm, yana muomalasi bor konkretni. Upakovkasini ichida azakalar ukalar, bunda Novzavodskiy zaryadchik, mana zavoddan chiqqan sertifikati, ya'niki tiyagalari, mana tiyaga yonboshida turadi. Yangi opiska, konsert o'tadi, polni qo'shiq musiqa qo'yib yursangiz bo'ladi, cheriz bluetooth. Mana bu ichida kluchi bor, dankratlari bor, hamma narsasi upakovkada beriladi, hamma narsasi bor. Oldi baloni 12 ga 450lik balonlar polni almashadi. Jigarlar kuzatib o'tirgan aka-ukalarimiz,
biror narsani tushunmay qolgan akalarimiz oldindan o'zi so'rab qolamiz. Velkasi 43 qalin velkadan. Darvoza qarsan kimdir kiyibdi, qara, bu yoqda tiqilatyapti. Mana upakovka. So'ragan akalarimiz jilatilni kimda kim ma'qul bo'lmasa, masalan tergani ma'qul bo'lmasa, azakalar kiyib oldida. O'zingiz o'tirib sabrat qilishingiz mumkin. Manzil birlashdi. Mana akkumulyatorlarimiz, akalar ukalar 76 lik akkumulyator. Karabkada mana akkumulyatorlar 76 amper. Necha kilometr yuradigan akkumulyatorlarimiz? Ko'p yuradigan akkumulyatorlar, rol grubo gavariya, eng ko'p birinchi skorda haydab yurgan akkumulyatorlarimiz 80 kilometrgacha yurishi mumkin. Yurish ehtimolida. Onlar leşni yürümeydi. Maksat ki akkumulyatorda ko'pchilik akkumulyatorlarimiz 80'lik dedi, 86 de yaptı, 76 degan akkumulyatorlar. Bunlar ko'pincha azakalar ukalar klasdan farq qiladi. 13 kilolik var, 15 kilolik var, shunday klasdan farq qiladi. Mana 3-chi partiyadagi murabbiylar. Albatta, ko'rib turganlaringizda ramalari promoy kelgan. Balonlar 4,5 ko'zib uzunligi 1,60, eniga 1,10 ko'ziblar. Albatta azakalar ukalar, bularning ham narxi arzon, 58 lik akkumulyator. Xohlasangiz 48 qo'yib berishimiz mumkin, xohlagan turda murabbiylar bor, dizaynlar albatta hammasi har xil. Oldi almashadigan degan akkumulyatorlarimiz, oldilari almashadigan. Oldiga farlar qo'yilgan yo'q. Mana akkumulyator so'ragan akkumulyatorlarimiz, akkumulyator 60 lik akkumulyatorlar bor. Albatta 60 keyin 48 lik akkumulyator bor. 48 lik akkumulyator mana. 48 ga 3 akkumulyator. Korobkasida 3 tonadan turadi. Kabina so'ragan akkumulyatorlarimiz bor. Buni kabina xaltasi bilan bor. Kabinalar narxi azakalar ukalar 540 somon. Ustanovka haqi bilan hammasini qo'yib berish bo'lsa 600 somon bo'ladi. Tushunmagan akkumulyatorlarimiz esa oldindan uzr. Bemalol hamma narsani tushuntirdingmi? Kabinani azakalar ukalar temirlari bor. Albatta temirlari 9 somon o'rnatib berishi bilan azakalar ukalar 1100-1200 so'mga tushadi. Temirlarni o'rnatish ancha qiyin. Kabina qo'ygan akkumulyatorlarimiz esa bularni. Hajigarlar hammaga sog'lik, salomatlik, yaxshi kayfiyat. Videolarda albatta ko'rishguncha deb qolamiz. Keyingi videolarda albatta ko'rishamiz. Jonlaringiz omon bo'lsin. Biror xizmat bo'lsa biz shu yerdamiz. Telefon nomerlarni ekranga qoldiramiz. Ya'niki WhatsApp, WhatsApp ishlamagan taqdirda ham akalar to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Kunduz-kun sovet bo'lmayapti. Kechki paytga gali sovet tashlab qo'ysangiz, albatta javob qaytaramiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling deb qolamiz.